Demak, davom etamiz. Joriy darsda Denver dasturi tomonidan o'rnatilgan fayllar katalogi bilan tanishib chiqamiz. Demak, shaxsiy kompyuterimizni qaytadan ish faoliyatini boshlaganimizdan so'ng bizlarga alohida virtual diskona hosil qilindi. ZF, demak, harfiga ega bo'lgan. Aynan uning tarkibida quyidagicha fayllar o'rin egallagan bo'ladi. Denver, home, temp, user hamda readme, men o'qigan degan fayl. Bu yerda mana ko'rishingiz mumkin Denver dasturini ishlab chiqqan shaxs hamda Denver dasturining veb sahifasi va to'g'risida keltirib o'tilgan ma'lumotlar. Biz bunga to'xtalmaymiz, bizning ish faoliyatimiz bog'liq bo'lgan fayllar bilan tanishib chiqamiz. Hozir aynan ushbu sohada Denver deb nom olgan faylga tashrif buyuramiz. Aynan ushbu fayl tarkibida keltirilgan turli ko'rinishdagi dasturlar bizlarga Denver dasturini faoliyatini boshlashimiz, yakunlashimiz yoki qayta ishga tushirishimiz uchun ishlatiladigan demak dasturlar o'rin egallagan. Aynan ushbu sohada biz asosiy faoliyatni olib boramiz. Shu narsaga e'tibor qaratish lozimki, yangi virtual disk hosil qilinganda e'tibor bersangiz, C-diskimizda mavjud bo'lgan qiymatlar aynan ushbu sohada keltirilgan bo'ladi. Bu hech qanday bir xotiradan alohida joy egallagan, demak, disk sifatida qaralmaydi. Bu shunchaki Windows Z deb nom olgan yangi virtual diskimiz C-diskimiz tarkibidagi web servers fayllaridan chaqirib olinmoqda. Demak, aynan ushbu sohada esa home deb nom olgan faylga keyinchalik to'xtalamiz, chunki eng asosiysi ushbu hisoblanadi. Hozir TMP fayliga murojaat qilamiz. Qisqacha ushbu fayl to'g'risida gapirib o'tadigan bo'lsak, aynan ushbu sohada demak, turli ko'rinishdagi saytlar ishlab chiqqan vaqtimizda va proyektlar qilgan vaqtimizda vaqtincha saqlanadigan ma'lumotlar katalogi hisoblanadi. Buni demak o'zingiz sayt tuzish jarayonida ham ko'rib chiqishingiz mumkin. Turli ko'rinishdagi formalarni e'lon qilgan vaqtda emailga yuboriladigan xabarlar ko'pchiligini aynan ushbu qismdan ham topishimiz mumkin bo'ladi. Hozir esa home deb nom olgan faylga tashrif buyuramiz. Bu faylning vazifasi nima? Bizlarning ushbu aynan Denver dasturiga e'tibor bersangiz, lokal serverni yaratish deb aytdik. Bizning lokal serverimiz esa aynan ushbu home deb nom olgan fayl tarkibidan o'rin egallagan. Ya'ni biror bir turdagi saytni yaratib o'tish jarayonida siz kerakli fayllarni aynan ushbu home deb nom olgan fayl tarkibida yuklaysiz. Undan keyin siz lokal serverdan faoliyatni olib borishingiz mumkin bo'ladi. Hosting deb o'za bir to'liqroq ma'lumot beradigan bo'lsak, aynan biror bir turdagi saytning tarkibiy fayllari saqlanadigan joy hisoblanadi. Bizning lokal serverimizda aynan ushbu joy home deb nom olgan katalogda o'rin egallagan. Keling, bir yangi turdagi domen hosil qilamiz. Ushbu domenni hosil qilishdan avval istalgan bir turdagi brauzerdan lokal host manziliga tashrif buyuramiz. Aynan ushbu manzil tarkibida mana ro'yxatdan o'tgan saytlar ro'yxati e'lon qilinadi. Mana ko'rib turganingizdek, ushbu ko'rinishdagi saytlar bu yerda local host testper.ru deb nom olgan fayllarni ushbu home tarkibidagi demak fayllar qatorida ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Aynan ushbu o'rinda siz yangi bir turdagi domenni hosil qilishingiz mumkin. Hosil qilingan domen tarkibida 3 ta w faylini ham hosil qilib qo'yamiz. Ushbu hosil qilingan demak katalog bizlarga domen sifatida qaraladi. Demak, saytimizning nomi sifatida. Yana shuni unutmasligimiz lozimki, bizning shaxsiy kompyuterimiz Denver dasturini ishlatayotgan vaqtimizda internet tarmog'iga ulangan bo'lishligi shart emas. Umuman buning keragi ham yo'q. Shuning uchun ham bu lokal server deb yuritilmoqda.
Demak, hozir biz buni qaytadan ishga tushiradigan bo'lsak, agar hech qanday o'zgarish yuzaga kelmaydi, chunki biz domenni yaratib qo'yishimiz bilan kifoyalanishimiz kerak emas. Qiladigan ishlarimiz bor, Denverni qaytadan ishini boshlashimiz kerak bo'ladi. Restart Denver. Demak, ro'yxatdan o'tgan saytlar qatorida mana programmer.uz deb nom olgan saytimiz o'rin egalladi. Ana endi aynan ushbu sayt tarkibida o'zimiz avvaldan hosil qilgan HTML fayllarimiz bo'ladimi, PHP fayllarimi, boshqa turdagi fayllar shu o'ringa saqlab demak yo'naltirib qo'ysak agar shuning o'zi bizga yetarli, demak dasturimiz ishlab boraveradi. Mana ushbu sohada test1.ru deb nom olgan demak sayt keltirib o'tilgan. Buni biror bir redaktorda ochib ko'ramiz. Mana shunchaki mana ushbu soha manzilini ko'rsatgan kodlar keltirib o'tilgan HTML faylda. Biz hozir bunga tashrif buyurgan vaqtimizda demak oddiy bir fayl sifatida qaraladi. Mana Z diskda joylashgan day bunday uzun bir demak manzillar ko'rsatilmoqda. Biz Denverni ishga tushirganimizdan so'ng esa shunchaki test1.ru deb yozishimiz aynan ushbu manzilni olib chiqaveradi. Denverning afzallik jihatlari ham shunda. Ayniqsa PHP dasturlash orqali biror bir turdagi saytni yaratib o'tayotgan vaqtingizda bu siz Denversiz umuman bir faoliyat olib borishni tasavvur qilish qiyin. Demak, hozircha aynan ushbu ma'lumotlar bilan cheklanamiz. Navbatdagi darslarda esa PHP MyAdmin demak panellari bilan tanishib chiqamiz.